Allohu akbar. Rahmat. Omonatdor degani nima degani desa, Silkeh bilan omonatdor darajasi bir xilda. Bu nima degani desa, ukol bilan tuzalib ketadigan bemorga sana operatsiya qilishimiz kerak ekan degan shifokor hech qachon ham omonatdor bo'lmaydi. Lekin operatsiyani yengili bilan tuzalib ketadigan odamga sani 5 soatli operatsiya qilmasak tuzalmaysan deydigan shifokor ham omonatdor bo'lmaydi. Haqiqiy omonatdori Rasululloh aytganlar, omonatdor shifokor deganlar jahannamda yonmaydi uni jasadi deganlar. Jahannamda yonmaydi. Alloh harom qilgan shifokorlarga, musulmon shifokorlarga. Bu omonatdor shifokor bo'lishi kerak deganlar. Omonatdor shifokor nima degani desa, dori bilan tuzadiganga dori yozadi, operatsiya bilan tuzadiganga operatsiyani taklif qiladi. Спинка ni tavsiya qilganingiz yaxshi bo'lgan ekan, chunki уже o'sha спинка ni o'zi ham ancha tilim manaqa qilib qo'ydi, nima deydi, aylantirmay qo'ydida. Ana общий ni olganimizda вообще qiynalib qolar ekanmiz. Alloh rozi bo'lsin. O'zi rozi qilsin. Yaxshi kunlarda yaxshi Aytganingiz kelsin, sog' bo'ling.